30-oktyabr kuni Toshkent shahar ma'muriy sudida UZ Auto Motors aksiyadorlik jamiyatining O'zbekiston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi maxsus komissiyasining 21-31-sonli ishiga oid 2020 yil 19-avgustdagi qarorni haqiqiy emas deb topish to'g'risidagi shikoyat arizasini ko'rib chiqish bo'yicha o'tkazilayotgan sud jarayoni davom etdi. Oliy sud matbuot xizmati xabariga ko'ra, ushbu ma'muriy ish sudya Davlatov raisligida ko'rib chiqilmoqda. Bugungi jarayon ochiq sud majlisida davom ettirildi va dastlab monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi vakili Atamurodov sudga iltimosnoma bilan murojaat qilib, unda ishni ko'rishda jamiyat iste'molchilarini hamda Azim Avtomotiv mas'uliyat cheklangan jamiyatini mustaqil talab bilan arz qilmaydigan uchinchi shaxs sifatida jalb qilishni so'radi. Mazkur iltimosnoma taraflar o'rtasida muhokama qilingach, sudning ajrimiga asosan jamiyat iste'molchilari soni va shaxsi aniq emasligi hamda shikoyat talabi ularning huquq va manfaatlariga bevosita ta'sir ko'rsatmasligi sababli iltimosnomani qanoatlantirish rad etildi. Shundan so'ng monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi vakili Atamurodov sudga ikkinchi iltimosnoma bilan murojaat qilib, unda UZ Auto Motors vakili Otaxonovaning tuhmat va haqoratdan iborat bo'lgan xatti-harakatlariga qonuniy baho berishni so'radi. Mazkur iltimosnoma yuzasidan taraflar fikri so'ralgach, sudning yakuniy hal qiluv qarori e'lon qilinganda tushuntirish berilishi ma'lum qilindi. Shundan so'ng takliflarning asosiy shikoyat arizasi yuzasidan fikrlari tinglanib, muzokara so'ziga kirishildi. Dastlab, muzokara so'zida arizachi UZ Auto Motors aksiyadorlik jamiyati vakillari Erdanayev va Shaymardonov o'z fikrlarini bildirdi. Shundan so'ng muzokara so'zida javobgar monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi vakillari Ummatov, Davletov, Shadmonqulov va Atamurodovlar o'z fikr mulohazalarini bildirishdi. Ishda ishtirok etuvchi Toshkent shahar prokuror yordamchisi Vohidovning ish yuzasidan shikoyat arizasini qanoatlantirish haqidagi muzokara so'zi tinglandi. Shundan so'ng sud hal qiluv qarori qabul qilish uchun maslahatxonaga kirdi. Toshkent shahar ma'muriy sudining 2020 yil 30-oktyabrdagi hal qiluv qaroriga asosan arizachi UZ Auto Motors aksiyadorlik jamiyatining javobgar monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasiga nisbatan maxsus komissiyasining 21-31-sonli ish bo'yicha 2020 yil 19-avgustdagi qarorni haqiqiy emas deb topish haqidagi shikoyat arizasi qanoatlantirildi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi maxsus komissiyasining 21-31-sonli ishi bo'yicha 2020 yil 19-avgustdagi qarori haqiqiy emas deb topildi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasidan arizachi UZ Auto Motors aksiyadorlik jamiyati foydasiga shikoyat keltirishda to'langan davlat boji 2 million 230 ming so'm va 20 ming so'm pochta xarajatlari undirish belgilandi. Shuningdek, monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tomonidan qonun hujjatlari talablari buzilganligi holati yuzasidan xususiy ajrim chiqarish yo'li bilan munosabat bildirildi. Sudda raislik qiluvchi ushbu hal qiluv qarori e'lon qilinganidan so'ng taraflarga nima sababdan sud ushbu xulosaga kelinganligi va sudning hal qiluv qaroriga nisbatan shikoyat keltirish muddati va tartibi to'g'risida tushuntirish berdi. Shunday qilib, monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi sudda UZ Auto Motors aksiyadorlik jamiyatiga yutqazdi.